sovchilikka keluvdik. Ya, ketavergan yigitligimda bildim-ki, lekin qizlar uyimgacha sovchi jo'natadi deb o'ylamagan ekanman. Aka, o'tib ketay. Qayerga o'tasan? Mana bu yana o'g'im, chanishmagan jamoada yiqib, elovni qarasin. Barqumlar juvib tasha. Chayni o'zim olib kiraman. Aka! Xush keldilaringmi, qotaqaylar? Xullas, qizingiz Shalolani qo'lini so'rab keluvdik. Menga sovchi keldim desam, bu jalmozlar Shalolani so'rab ketdi-ku. Qo'li tugul tirnog'ini ham bermaymiz. O'g'limizni qizingizdan ko'ngli bor ekan. Qizingiz ham o'g'lim Alishni yaxshi ko'rar ekan. Uyquni yaxshi ko'radi, shokoladni yaxshi ko'radi, bor anakisidan pul o'g'irlashni ham yaxshi ko'radi. Lekin Alishni yaxshi ko'rmaydi. Og'zining uchi. Qizingiz to'ydan keyin sahar 5 da turib, ko'chalarni sipiradi. Nima? Singlimiz kasal bo'lib qolmasin deb o'zimiz yaxtay suvni chaynab berib o'tiramiz. Sizlar ko'chalarni supurish kerakmi? Yana nima qilish kerak? Xirmon kirlarni qo'lda yuvish kerak. Qara 8 xil ovqat qilishni bilish kerak. Ko'rgaklar yerimiz bor, agar atdan polni qilish kerak. Sizlarga kelinma cho'ri kerak ekan-da. Singlimni tushimda kavagida sog'lig'im uchun 20 yilda bir tushimda pullanma qildirmayman. Kasal bo'lganda doktorga borib ukol olish kerak bo'lsa, joni og'rimasin deb borib ukolni doktorga qilib kelamiz. Mana masalan kirmoshimda yursa bo'lmaymi? 21 asr hozir. Qo'lda yuvsa toza bo'ladi-da. Ha, yo'q, endi malika kibaring. Uf, qo'lim og'rib ketdi. Ha? Qanday bo'lar ekan? Qo'lda yursa toza bo'ladi-da. Davay, zing'illatim. Shirin chiqibdi. Tuzi kam-ku. Normal ovqat qilsangiz bo'lmaymi? Abi kelin degan 48 xil ovqat qilishni bilish kerak. Aka qorong'i bo'lib ketdi, bo'ldimi? 4 gektar agarati bir kishi bajarishni o'zi bo'laman. Ertalabgacha ishlaysan. Daraxtlarda mo'xlab bersin. O, kakras, keyin daraxtlarda o'qlaysan. Qalay bo'lar ekan? Pichoqni avval o'zingga ur, og'rimasa keyin birovga ur. O'zida arximaydi, kelinlardan talab qiladi. Senlarni kuchukdek xizmatini qilsin deb singlimizni katta qilib qo'yganimiz yo'q. Aka, men shunchalik yaxshi ko'rasizmi? Bo'lmasam-chi, bitta narsani esingdan chiqarma. Ota bilan akani eng nozik joyi bu singil bo'ladi. Singiljonim, xavotir olma. Akang tirik ekan, seni hech kimga xafa qildirib qo'ymayman. Oppoq ko'ngil oqushginam, yuzi nurli quyoshginam.